20 terma jamoalari o'rtasidagi turnirda go'yoki men Qatarda o'tgan jahon chempionatida porlagan diniy e'tiqodlarimizni esa doimo ilgari tutadigan Marokash termasini ko'rgandek bo'ldim. Ha, bo'lsa sezib turganingizdek, bu O'zbekiston U20 terma jamoamiz. Lekin bar narsa o'zgacha bo'ldi. Marokash uddalay olmagan narsani vakillarimiz uddalashdi. Assalomu alaykum. Tomosha qilayotganingiz futbol mi ekanlar? Yigitlar, videoga like düğmesini bosish orqali qilayotgan mehnatimizni baholab qo'ying. Uzoq va sabrsizlik bilan kutilgan final yakunlandi. Biz esa takror Osiyo chempionimiz. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, vakillarimiz har bir gol va g'alabani Marokash futbolchilaridek nishonladi. G'alabalarni o'z onalari oldiga borgan holatda onalari bilan birgalikda nishonlashdi. Buni esa final bahsida ham ko'rdik. Albatta bir narsa o'zgacha bo'ldi, ya'ni Marokash finalga chiqa olmagan edi. Biz esa finalga chiqib, g'alaba ham qozondik. Albatta yigitlarga rahmat, O'zbekistonga shunday futbol bayramini tuhfa etishdi. Ushbu final oldidan esa Iroq bosh murabbiyini bir gap esingizdami? Final uchun bizning alohida rejamiz bor deganda va kulib qo'yganda. Buni esa finalda ko'rasiz deb so'zlarini yakunlagan. Finalda esa ko'rdik iroqliklar rejasini. Bizni futbolchilar bunday rejalarni yakson qilib tashlashdi. Vakillarimizga esa endi jahon chempion omad tilaymiz. So'zimizning oxirini esa Mirza Hakim To'xta Mirzayevni bir gap bilan yakunlamoqchiman. Omadsiz va bizni aslo tark etmasin. Olg'a O'zbekiston!